Bir tatlı uxlab ketganni buning. Odamning zoqini mevadan ko'ra meg'iz tatqinidek. Boladan navri tatliq bo'ladi ekan desa. Voy, uxlaverdi bu. Uyg'otmasam uxlaveradigan o'xshaydi. Uyg'otib etay. Tur qizim o'rnidan tushib olay dedi. Odamni uxlag'ili qo'ymay. To'la uxlasa odamning baxti qochadi. Bo'lar qizim. Yuz ko'zingni yuvib, chayingni ichib ol. Ajab aski bo'lgan kansiz. Tillovatamsan meni? Ya, chiqishib deb qo'ydim, apaq buva. Qo'lig'ini buning. Çayımni içip oldum buva. Chayni ichib olgan bo'lsang, talog'i chiqib o'ynab kir. Ben çıkıp kelsem zerikmemsiz. Zerikmayman. Zeriksiz buva. Bo'li chiqayver. Yok, sizga hamroh bo'laman. Jinim balam, sen chig'ingda mening g'imimni yeyapsan, ha? Men yolg'izlikqa ko'nib ketgan, chiqayver, hech nima bo'lmaydi. Yok, işnim buludu. Ma'qul, emisi men bilan o'yna. Biroq men sana nima qilib beralayman? Kızık hikoyalarni aytib bermamsiz. Voy, ajab burroq esimga kelmabdi. Bo'ladi, emisi men sana hikoya aytib beray. Sen-chi, sen menga nima qilib berasan? Ben sizga naqsh aytib beraman. Yaxshi-ku. Biroq sen naqsh aytishni bilamsan. Bilmaychi. Yakkada naqshlarim bor mening. Oy. Amsi hikoyangizni boshlang buva. Emisi men oldi bilan xo'roz nimani chillaydi degan hikoyani aytib beray. Ma'qul. Burunqi zamonda osmonda 9 quyosh bor bo'lib, yer jahonni xuddi to'nirga o'xshash qizitib etar ekan. Bu harorat taftidan na yomg'ir, na daryo suyidan asar qolmabdi. Shuning bilan kishilar bir yerga jam bo'lib, bu ofatdan qanday qutulish to'g'risida maslahatlashibdi. Biri uni debdi, biri buni debdi. Biroq shuncha talash tortish qilibmi, bira muvofiq chora tadbir tepilmabdi. Oxirida bir margan chiqib, quyoshlarni etib tashlab, elni bu ofatdan xalos qila oladiganligini jakolabdi. Bu tadbir kishilarga yiqibdi-da, margan o'z mahoratini ish qilsabdi. Qaralab qarg'aldi. Qanday bo'ldi? Margan jumuq qo'ymaydi. Bir itib tushiribdi. Barakalloh. Hurra! Bo'ldi, bir quyosh qolsin, uni atma. Tushib ketdi. Yemini tushib ketdi. Qaralab, quyosh taqkani o'tib ketyapti. Qo'rqmanglar. Quyosh bizning etib tashlashimizdan ansirab, mukib olgan bo'lsa kerak. Biz atmaslik qasmini berib, uni chillasak, yana joyiga chiqishi mumkin. Shundoq qilib, kishilar chin dilidan qasamyod qilishib, quyoshni chaqiribdi. Hammasi bir bo'libmi chaqiribdi, ayrim-ayrim chaqiribmi beqibdi. Biroq quyosh zoda chiqqila unimabdi. Yana bir muncha talash tortishlar bo'lib, oxirida ovozi chiroyli qushlarni chilitib, quyoshni chiqarish maslahati ma'qullanibdi. Maslahat bo'yicha xilma-xil qush taklif qilinib, chilitilgan bo'lsa-mu, quyosh yana chiqqila unimabdi. Eng oxirida kishilar xo'rozni taklif qilib, quyoshni chillab chiqarib berishni o'tinibdi. Hay xo'roz, sen bizga quyoshni chillab chiqarib bersang, biz seni mangu atvolab boqamiz. Bo'ladi, chillab beray. Chunki sizlarni emas, butkul hayotlik quyoshga muhtoj. Shunga men quyoshni butkul mavjudot nomida chillayman.
Shundoq qilib, xo'rozning chillashi bilan quyosh chiqibdi. Xo'roz bu ulug' kunni aslab to hozirgacha quyoshni har kuni saharda bir qitim chillaydi ekan. Demak, xo'roz kunni chillaydi, tongni chillaydi. Sana o'xshash uxlab yotgan ho'rillarni chillaydi.